Va mana bu joyda yer juda chiroyli tayyorlangan, lekin yerda asosiy ko'rsatkichlarni bir hozir apparatda o'lchab ko'ramiz. Chunki chigit ekiladigan yer maydonini pH ko'rsatkichi 6 dan 7 gacha standart holat bo'ladi. Yaxshi muhit hisoblanadi. Tuproq muhiti, bundan tashqari YC ko'rsatkichi 0.8 dan 1.3, 1.4 gacha bo'lsa, erta chiqadigan ko'chatlaringiz baquvvat, chiroyli bo'lib chiqadi. Albatta, namlikni ham bu yerda roli juda katta hisoblanadi. 65-70% dagi namlik ko'chatlarimiz tezroq unib chiqishiga yordam beradi. Mana endi shu yerda o'zida aniqlaydigan apparatlarimizdan foydalanamiz. Yer parametrlari ko'rsatkichlarini hisoblab olamiz. Birinchi dastlabki bizga pH ko'rsatkichi. Xo'p. Kalibrimiz 7, to'g'ri. Ana endi sensorimiz bilan o'lchanadi. Bu apparatimiz tuproqqa 5-7 sm oralig'ida namlik yaxshi joyga suqilganda shu tuproqda o'zini asosiy muhitini ko'rsatib beradi va suqilgandan 1-2 daqiqa ichida standart o'zini haqiqiy ko'rsatishini beradi. Bu qancha gradusda oladi? Bu joymi? Umuman tuproqda umumiy o'sha struktura holati hisobiga olinadi. YC miqdorimiz ham mana 0.0 ko'rinishda. Buni ham albatta hisobini olamiz hozir. Bu ham xuddi shunday ko'rsatkichni beradi, ya'ni tuproqqa qo'yilgandan keyin 1-2 daqiqa oralig'ida. Keyin bizga asosan kerak bo'ladi, dastlabki kritik davr hisoblanadi, ya'ni ko'chat ekilganda tuproqda aktiv kaliy, azot va fosfor bilan ta'minlanganligi. Shuning uchun mana kaliy miqdori ham 0.0. Hozir qo'yib tekshirib ko'ramiz. Mana bu ko'rsatkichimizni ham. Xo'p, azot miqdori, aktiv holatdagi azot miqdorini tekshiramiz. Ko'proq albatta namlik qancha yuqori bo'lsa, mana ko'rganingizdek, pHimiz 6-8 ni ko'rsatyapti. Ya'ni bu standart, normal muhit hisoblanadi. Paxta chigitlari unib chiqishi uchun YC'miz 1.3. Bu ya'ni o'sha talab darajasidagi oziqa ionlari bilan ta'minlangan bo'ladi. Kaliyimizning miqdori 1.01. Kaliyning ham miqdori aynan bu holatda 1.01 dan 1.5 gacha oralig'da standart bo'ladi. Ya'ni tezroq buni kritik davrdan olib chiqishda, ko'chatni mustahkam bo'lishda, turli xil kasallik zararkunandaga nisbatan tabiiy immuniteti yuqori bo'lishda asosiy o'rinlardan biri hisoblanadi. Va azotimiz miqdori bu yerda mana 0.38 ni ko'rsatyapti. Bu biroz kam. Chunki kamida 0.5, 0.8